Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Sparta va mening yonimda Mirob. Hammaga salom do'stlar. Men sizlar bilan men Spar a kim edi? Mirob. Va bizning yonimizda yana bir mehmon bor. Zegnacraft. Salomlash. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan bugun men Zegnacraft. Bugun sizlar bilan parkur markur o'yinida kim g'olib bo'lishini ko'ramiz. To'xtang. Birinchi o'rin как раз men bo'laman. Ayo, nimaga men nimaga? Yo'q, men ham tushib ketdim. Axir Hali Zegnacraft u hakam bo'ladi, shuning uchun u kreativ rejimida, shuning uchun qani Ketdik. Go. Давай, Sparta siz boshlang birinchi. Mayli. Qani Sparta ketmoqda. bir marta tushib kelsak bo'ldi. Tamom, vassalom do'stlar. Ketmoqda Sparta, Sparta. Yo'q, Mirob tushib ketdi. Sparta yutdi. G'olibimiz Sparta. Nima shunchalik oson deb o'ylayapsan? Bu yoqqa tush qani. Endi qo'l bilan jang qilamiz. San bilan. Birga bir. San o'tmading hali. O'tmasam ham shu yerda jang qilamiz, xo'pmi? Hozir borib olay. Hali bizda 3 raund bo'ladi. Men ham minayotgan edim. Chiqayotgan edim. Yo'q, nimaga, nimaga? Nimaga man suzishni bilmayman axir. Tushib ketdim. Qani tezroq boshlanglar. Ana go. Ketdik. Ha, go. Go, go. Bittasini o'tdi. Bo'l, yana bitta. Ha, ikkinchisi. Sen uddalaysan, Mirob. Ammo Biz senga ishonamiz, Mirob. Olg'a. o'tolmay qolsa endi bilmadim. Yaxshi niyat qil. Oho, oxirgisi. Tushib ketsam ha. Oxirgisi Tushib ketadi, bo'la tushib ketadi, tushib ketadi. Tushib ketadi. Tushib ketadi u. Ana o'tdi. Kim aytdi mani tushib ketadi deb? Qani unda biz ikkinchi raundga o'tamiz. Go. İkinci round. Keyingi raund bu jang. Jang bo'ladi. Jang, jang, Qani, jang, to'xtang. jang, jang. Uchta olamiz, uchta yoqqa turib olaylik. 3 joyga, 3 ta joyga, 3 tala, 3 ta odam. Shuni yo'qolsin. Iye, bitta bittadan bo'lishib olaylikmi? Yo'q. Yo'q, men bitta urganda o'lib qoldim-ku. Qani jangga tayyormisizlar? Давай, ketdi. Jangga tayyormisan? Shoshma. Shoshma. Ha, tayyorman. Bo'ldi. Hozir 1 2 3 boshlandi. Yaqinlash. Zegna uni o'ldir. Zegna uni o'ldir. Zegna o'ldir. O'ldir Zegna. O'ldiring, Spartani o'ldiramiz. Sparta. Давай, 2ga 1 bosamiz. Давай, давай, bos. Bos uni o'ldir, o'ldir. Axir o'ldir uni. O'ldir deyapman-ku. O'ldiryapman-ku. Ortidan bos uni ortidan. Bos uni ortidan bos. O'ldir. Axir ur uni. Axir Mana o'ldirolmaysan, o'ldirolmaysan deyapti. Bu o'lmaydi-ku bu. O'ladi, o'ladi, o'ladi. Otni olmas, tugaydi hozir jon tugaydi otni olmas. Qiriling, bo'ling, o'ling. Давай, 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 ketdi, ketdi. Ur, ortidan borib ur. Давай, ketdi. Man yon tomondan. Давай, u otni olmay yeyapti. Bos uni, bos. O'ldir, tashla, ayama, ayamay ur. Bo'la qol. 2ga 1 mi? Ha. Давай, sen uni chalg'it, men bu yoqda o'ldiraman. Mani urma, Zegna. Yo'q. Axir uni o'ldir deyapman-ku, manga manga emas, uni o'ldir. Uni ur, u ur, mana yeyapti. Mirobmi? Kim bu? O'ldiring uni. Man, axir uni ur. Yaxshilarga o'lim, yaxshilarga o'lim. Axir men-ku bu. Ha, seni o'l- Ana uni ur. Sen urayotgan odamni ur. Yo'q, yana otni olmayapti. Mana, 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 Spartan o'ldir, o'ldir. Ortidan borib bos. Ana uni qap, yo'lingdagini o'ldir. O'ldiryapman-ku, o'l. Axir men emas. Axir meni o'ldirma. Mana, mana, mana uni o'ldir. Давай bu lavaga uni tashlab yubor. Lavaga tashla. Ya, ablah. Nima yana otni olmayapti? Bu yoqqa kel. Mana senga, mana, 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 mana. Mana, bos uni o'ldir, bos. Bos uni. Axir Ikkiga bir, ikkiga bir. Mirobni o'ldir, Mirobni. Mirobni o'ldiramiz, Mirobni. Meni uryapti bu. Mirobni o'ldir. Qochyapti u, qochyapti. Hali sizlarga Qochoq. ko'rsatamiz. Ko'rsataman hozir. Qani kel, qani bitta bittalab kel qani. Ikkalangizni ham o'ldiraman hozir. Yo'q, bu tepaga qarab qoldi. Mana kim Zegnani o'ldir. Ye, billah, mana senga. O'lasan hozir, sen o'lasan. O'ldir, o'ldir. Uni o'ldir, uni o'ldir. Mirobni. Ey, qayerga qochyapsan, a? Qayerga qochyapsan? Qochib ketdimmi? Man ur Mirobni, Mirobni o'ldiramiz. Miroblarga o'lam. Kim mani Spartalarga kim kim mani o'ldirmoqchi edi? Hozir o'zi o'ladi. E, qayerdasan? Zegna? Zegna Craft? Joningiz ketyaptimi o'zi? Ha. Bo'ldi, shundan keyin Spartan meni uryapsan. Mirob bunda shundan keyin hech kim oltin olma yemasin. Bo'ldi. Zegnani o'ldiramiz, Zegnani. Давай, ketdi. Zegnani o'ldir. Ye, oltin olma bo'ldi, boshqa yemaysan endi. Ha, aytgancha. Biz nima? Ye, otga minib oldi. Otini o'ldir, otin. Otini o'ldirdik. Endi o'zini o'ldir. Sparta, otga minmasin. To'xtanglarchi. To'xtanglar, to'xta, to'xta. To'xta. Mana u hozir o'ladi. O'ladi hozir. Qayerga qochyapti endi bu? Ha, ablah. Mana senga. Seni itaryapman. Mana, давай, mana itar. To'xtanglarchi, to'xta, to'xta. To'xtang. Bu yoqqa keling amma. Yo'q, buni Bu yoqqa o'ldirmasdan kelma. Keling deyapman. Bu yoqqa keling. o'ldirmasdan qo'ymayman hozir. Shoshma, Zegna, hali sen o'lasan. Biz bosh To'xtanglar. Hozir To'xta, meni uraverma. hozir bittangiz o'lasiz hozir. Uravermang meni. To'xtanglar. Zegna, Spartani urma deyapman man senga. Bo'ldi. Urma. Axir uni urma. Peaceful modga o'tgan ekanmiz. Qanaqa u? Jon tezda to'ladi. Endi uni juda ham sekin to'ladi. Jonimni to'ldirib olishim kerak. Ye, axir o'ldir uni. Ye, u go'sht yeyapti. O'ldi. Uni o'ldirdim. Ana, endi senga keldi navbat. Oltin olma yema. Ye, Zegna yana keldimi? Yema. Ha, qaytib keldim men. Qaytib keldim. E, to'xta. Sen kreativga o'tib ol. Kim? Zegna. Menga qarang, menga qarang, menga qarang. Menga qarang. O'ldir, o'ldir, Lamasini. Lamasini olib qochaman. No, menga Qochma. Qochma deyapman. qayoqdasizlar? O'ldir, Mirobni o'ldir. Yo'q, sen o'lding-ku. Endi Zegna, sen o'lganing bilan o'yinni davom eta olmaysan. Endi sen o'lgansan. Lavaga tushdim, lavaga. Voy, lavaga tushdim. Lavaga tushdim, do'stlar. O'lib Mirob, ket. Qochaverma, Mirob. Mirob, Ha, qochaverma. ha nimaga? Manga baribir. Yetib olsang yetib ol. Yetolmagan kal kal, yetolmagan kal kal. Yetolmagan kal kal. Bu yoqqa kel, Mirob. Yetolmagan kal kal, o'lib keting valala. Qo'rqoq ekansan. Sanchi teleport qilyapsan-ku. Bu yoqqa kel, jang qilasanmi yoki jang qilmaysanmi? Bu yoqqa kel. Ha, qadar la'natlar sani. Ur, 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 ur. Oltin olma yeyapti. Sen nimaga meni uryapsan? Давай, Spartalarga o'lim. Spartalarga o'lim. Zegnani o'ldirib yuboraylik. Ana o'ldi. Yo, oltin olma yema. Mol. Sen ham yeding-ku. Emerson, to'xta, to'xta, qochyapti. Kim qochyapti? Qochyapti. Qochyapti deyapman senga. Qochsa qochsin, menga barimas. Давай, Spartalarga o'lim. Spartani bitta marta, bir marta o'ldiraylik. Undan keyin Qochyapti deyapman-ku. bizlarga baribir o'lib ket, o'lib ket, o'lib ket, o'lib ket. Mana, ana o'ldirdim. Ha. Hali hammasi tugagani yo'q. Bo'ldi. Men seni yengdim. Qayerdasan? Hali Spartani Oltin yutishimiz olma kerak. yemanglarchi. Hali Spartani yutishimiz kerak. Oltin olma yemanglar. Spartani yutishimiz kerak. Oltin olma yeyapti-ku ular. Axir uni ur, Spartani ur. O'ldirishimiz kerak Spartani. Joniga qarab Sen o'tirma. bu qurolni qanday qilib ishlatishni bilmayapsan. Merod. Menga baribir. Kel, qolqonni tagiga yashirinmay. O'lding. Zegna, qayerdasan sen? Bitta o'ldirib olmasam. Oltin olma yema. Hozir o'lasan yana. Zegna, kreativga nimaga o'tding? O'tmadim. O'tding sen. O'tgansan. San urib bo'lmayapti. Uryapsan-ku. Oh, yonima solma, qochishim kerak. Juda ham qattiq aldab qo'yasan ha. Qoch. Nima kelyapti, qoch. Orqamga o'tdim. Orqamga qochaman. Oh, qoch. Axir sen kreativdasan-ku. Давай. Mana Orqamga hech kim mina olmaydi. bosh kiyiming sindi. Bolakay. Orqamga hech kim mina olmaydi. Na, saniki ham sindi. Meni urma. Давай, o'ldir uni. Давай, o'ldir. Ur, ayama. Ur, Jon olsin. O'ldi, Sparta o'ldi. Давай, Zegna. Spartani o'ldirdik. Zegna, endi navbat senga keldi. Oo, Merodni ham o'ldirdim. Bugungi video To'xta. juda ham uzun To'xta. bo'lib ketdi. Uzun bo'lgani yo'q. Uzun bo'lmadimi? Hozir bir nima qilaman. Hammangiz o'lasiz. Man juda ochiq ozgina lavaga cho'mib Ona. ketsam. O'lding. Hozir Spartani o'ldirdim. kreativga o'ldirib bo'ladi. Zegna, sen urushni iloji yo'q. Sen kreativdasan axir. Merodni ham o'ldirdim. Zegna, axir sen kreativdasan-ku. Yo'q, yo'q. Hozir bir nima Yoki qilaman. uni urib bo'lmayapti. Buni ham urib bo'lmayapti Spartani. Qani, yoniga borib ko'rayinchi hozir. Qani kel, meni urishga harakat qil. Ana o'lding. Nima qilding? Hozir men parkurning tepasida paydo bo'ldim. Ha. Hozir yana bir narsa shunaqa qilaman. Meni o'ldira olmayapsanmi? Ana yana o'lding. Sparta, kel birga bo'l. Do'stlar bilan nima qilib tashlayapti bu do'stlari? Sparta nima qilib tashlayapti Merodni o'ldirib? O'ldirib nima qilib tashlayapti? Sparta. Hozir seni. Короче, do'stlar, shu bilan yetadi. Sizlar bilan bugun men Zegna Craft. Sizlar bilan bugun men kim edi otim? Mirob. Va Spartakraft. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr deb qolmaymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. Sizlar bilan bugun Spartaklar jamoasi bo'ldi. Sog' salomat bo'ling. Xayr.